Siz rulni ushlagan oningizdan boshlab g'ildiraklar bilan dunyoning cheksizligini o'lchashgacha biz tezlikdan foydalangan holda mo'jizalar yaratdik. Va 10 milliondan ortiq sotuv hajmiga erishgan dunyodagi birinchi tijorat transport vositalari kompaniyasiga aylandik. Biz o'z kuchimizni global brend yaratishga safarbar qilamiz va transport sohasidagi ehtiyojlar uchun professional yechimlar taqdim etishga intilamiz. Global ishlab chiqarishning Benchmark Lighthouse fabrikasidan tortib, Xitoyning eng ilg'or aqlli ishlab chiqarish bazasigacha, resurslarni bog'lashdan tortib, sanoat standartlarini shakllantirishda ishtirok etishgacha, Foton mijozlar ehtiyojlarini chuqur tahlil qiladi, tadqiqot va ishlab chiqish jarayonlarini real hayotga tatbiq etadi. Biz energetika inqilobi uchun yashil yechimlar taqdim etishga sodiqmiz. 6 ta yangi energiya texnologiyasiga asoslangan mustaqil tadqiqot va ishlanmalar bilan sanoatda yetakchilik qilamiz. Vodorod sanoatiga sarmoya kiritishdan tortib, aqlli logistika uchun yangi imkoniyatlargacha, gibrid texnologiyalarni rivojlantirishdan tortib, to'liq yangi energiya mahsulotlari assortimentigacha biz yangi energiya biznes modellarini ilgari suramiz va 2 uglerod maqsadiga erishish uchun asosiy harakatlantiruvchi kuch bo'lishni maqsad qilganmiz. Biz yangi energiya ekotizimini rivojlantiramiz va barqaror biznes modelini shakllantiramiz. Xitoyning birinchi avtonom tijorat transport vositasi litsenziyasini olishdan va yuk mashinalari kortejini amalga oshirishdan tortib, Xitoyning birinchi shartli avtonom haydovchilik avtomagistral sinovini o'tkazish va 3-darajali avtonom haydovchilikni amalga oshirishgacha bo'lgan jarayonda bizning pragmatik ruhimiz intellektual texnologiyada katta inqilobga sabab bo'ldi. Foton eng yangi axborot va aloqa texnologiyalariga tayanib, millionlab foydalanuvchi ma'lumotlarga asoslangan aqlli tarmoq ekotizimini yaratdi. Bizning turli modellardagi transport vositalarimiz barcha logistika ssenariylarini qamrab oladi. Biz butun logistika sanoati uchun ishonchli ko'rsatkichga aylandik. Bizning turli modellardagi transport vositalarimiz barcha logistika ssenariylarini qamrab oladi. Biz butun logistika sanoati uchun ishonchli ko'rsatkichga aylandik. To'liq ssenariy algoritmiga asoslanib, muhim texnologik muammolarni hal qilamiz. Texnologiyaning haqiqiy foydalanuvchilarga xizmat qilishni ta'minlaymiz. Xitoyga asoslangan global dunyoqarash. Fotonning birinchi eksport qilingan transport vositasidan boshlab, bugungi kunga kelib Xitoyning yetakchi tijorat transport eksportchisi bo'lishgacha, biz xalqaro bozorga ishonchli kompaniya sifatida kirib bordik va butun dunyo mijozlari hamda hamkorlarning ishonchi va e'tirofiga sazovor bo'ldik. Xitoyda ishlab chiqarilgan bu sifat kafolati. Foton dunyoni hayratda qoldiradi. Biz innovatsion texnologiyalar bilan kelajak sari harakatlanamiz va yashil ekotizim yaratamiz. Foton oson harakat.